Assalomu alaykum aziz futbol ishqibozlari. Bugungi shadavr ko'rsatuvi Italiyaga bag'ishlanadi. Qaysiki Rossiya yashil maydonlariga o'z yigitlarini yubora olmagan, saralash bahslarining so'nggi soniyalarigacha muxlislarini yo'llanma egasi bo'lishiga ishontirgan, biroq Zlatansiz Shvetsiya darvozasiga 180 daqiqa davomida yo'l topa olmagan etiksimon yurt futboliga bag'ishlanadi. Aniqrog'i, nega ushbu futbol ulkasi 60 yillik tanaffusdan so'ng mundialsiz qolib ketganini o'rganib chiqamiz. San Siro stadionidagi uchrashuvni 3 avlod tomosha qildik. Otam, men va katta o'g'lim. O'ylab qarasam, mana shu 3 avlodning faqat o'zigagina tegishli davri, o'zigagina shaxsiy suyuklisi va o'zigagina tegishli yulduzlari bor ekan. Otamga tegishli yulduzni men, menga tegishli Dahoni o'g'lim, o'g'lim suygan Galeadorni otam qabul qila olmasligi turgan gap. Biroq bu Italiya hammamizning Italiyamiz edi. Otam ham, men ham, o'g'lim ham Italiyani birdek tanirganmiz. O'yinni ko'ra turib sezib qoldim shuni. Otamga ham, menga ham, o'g'limga ham tanish bo'lib ulgurgan Italiya hammamizni so'nggi soniyalargacha kurashga o'rgatib qo'ygan ekan. Hammamiz bir xil holatda muxlislik qilib o'tirdik. Oxirigacha. Yo'g'i, hozir uradi derdi otam, men va o'g'lim. Oxirgi soniyalarda bo'lsa ham g'alabani yulqib oladi degan ishonch hammamizning ko'zimizda tungi uchlarda ham yaqqol ko'rinib turardi. Lekin futbol yovuz o'yin ekan. Bir asrda bir marta bo'lsa ham noto'g'ri yo'lda ketayotganlarni bir martaga bo'lsa ham jazolar ekan. Bu voqea otam 70 ni qoralayotganda, men 40 dan oshganimda, o'g'lim 18 ga kirganda sodir bo'ldi. Hammamizga birdek tanish bo'lgan va hammamizda birdek tasavvur uyg'ota olgan yagona terma jamoa o'rtamizdan chirt etib uzildi. Moviy libos dasturxon ustiga yoyilib tushgandek bo'ldi. Shvetsiyadan o'ta olmadi. Zlatanning taxminlari to'g'ri chiqdi. Men o'ynamasam terma jamoamizning ustida bosim bo'lmaydi degandi. Bosim Busbutkul Squadrat zurriga tushdi. Tushganda ham buyukni ko'tarishni hatto tasavvuriga ham sig'dira olmagan Ventura atalmish murabbiyning ustiga tushdi. Eng katta ishlagan jamoasi Torino klubi bo'lgan va futbolchilikda ham nari borsa B seriyadan boshqasini ko'rmagan 69 yoshli murabbiy Italiyani o'sha jarga qulatdi. Ha, aynan murabbiy qulatdi. Murabbiyni kim qo'ygan o'zi dersiz? To'pa to'g'ri. Italiya futbol uyushmasi dunyoga eng zo'r murabbiylarni yetishtirib chiqargan. Shu yilgi ZBSning o'zida 3 ta eng yaxshi murabbiydan 2 tasini jahon futboliga taqdim etgan Italiya ayni shu masalada oqsagani kulgili bo'ldi. Kontedan keyin terma jamoani imkon qadar mundialdan qoldirishga xizmat qiladigan eng qulay variant topildi. Ventura degan murabbiy borligini ko'pchilik o'sha payti bildi chog'i. Yurtning bosh jamoasiga birorta tuzukroq odam topilmasa-ya, Italiyada tag'in. Men ushbu uchrashuv arafasida juda ko'p italiyalik jurnalistlarning chiqishlarini, maqolalarini, tahliliy yondashuvlarini kuzatib bordim. Ularning aksari bitta gapni takrorlashardi. Bugun yarim soat qolganda ham olish kerak. Mayli murabbiysiz chiqsak ham, Allegri taktikani belgilab ketsa kifoya qiladi. Muhimi shu insonni yo'qotish kerak deyishardi. Bu nolalarni tinglab men o'zbekistonlik jurnalistlarning holatidan u qadar xafa bo'lmadim. Chunki biz ham mutasaddilardan faqat shu narsani so'ragandik. Babayanni oxirigacha qo'yib berishdi va kutilgan voqea sodir bo'ldi. Venturaning darajasi ham bizning murabbiyimizga teng bo'lsa tengki aslo ustun emas. Ventura terma jamoani Rossiyaga bormasligi uchun hamma ishni qildi. Ayniqsa tarkibni belgilashdi, 5 ta yarim himoyachi bilan o'ynashida va eng qizig'i ayni paytda A seriyada eng yaxshi o'yin ko'rsatayotgan Insignini o'ynatmasligida yaqqol sezildi. Faktlar tasodifan tushib qoladimi yoki izlab topamizmi bilmadim, ammo terma jamoadagi faoliyatini Rossiya maydonlarida boshlagan Gianluigi Buffon aynan shu diyordagi bahslarga bormaydigan bo'ldi. 60 yil muqaddam oxirgi marta Squadrat Azzurri jahon chempionatiga bormaganida musobaqa mezboni Shvetsiya bo'lgan ekan. Taqdir bu nomlarni San Siro stadionida birlashtirganiga qarang-da endi. Musobaqa Shvetsiyada o'tganidan tashqari, Italiya 60 yil oldin mundialga bormaganida dunyo futbol qirolini kashf etgandi. Xullas, yana kuting, 21 asrning qiroli chiqib qolar balki. Nima bo'lgan taqdirda ham, Italiya terma jamoasi aslida birinchi o'yinni boy berib, mundial eshiklarini o'ziga yopib qo'ya yozgan edi. Nega deysizmi? Birinchidan Shvetsiya Milanga juda qulay hisob bilan kelayotgan edi. Ikkinchidan 1-0 hisobda yengan jamoa raqibi o'zidan kuchliroq bo'lsa ham qo'rqmasdan bor e'tiborni himoyaga qarataveradi. Birinchi bo'limning yarim soatigacha turib bersa, bu yog'iga asabiylashayotgan mezbonlarning o'yinida aniqlik yo'qoladi. Shvetsiya bosh murabbiy bu masalada adashmadi. Ha, deyarli hamma matbuotda shunday tahlil. Agar maydonda Italiya terma jamoasi o'ynamaganda, biz ham shu tahlillarga qo'shilsak bo'lardi. Lekin maydonning bir tomonida biz bilgan va biz tanigan moviy gvardiyachilar o'ynashdi-da, hamma gap shunda.
Bugungi Italiya ushbu mag'lubiyatga haqlimidi yoki mundialga borish shartmidi degan savolga javob izlamang. Foydasi yo'q. Biz bu yurtning har qanday tarkibini ham eng katta musobaqada ko'rishga odatlanganmiz. Rossiyada o'tadigan jahon chempionatida kim chempion bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi yulduz porlashidan qat'iy nazar, endi kelajakda eslanganda birinchi navbatda Squadrat Zura ishtirok etmagan mundial deb yodga olinadi. Messi, Ronaldo va shunga o'xshash hozircha nomi yodimdan ko'tarilgan yulduzlarning ro'yxatini keyin eslasak kerak. Xullas, jangchilardan ayrilgan musobaqaga xush kelibsizlar, aziz futbol shaydolari. Shvetsiyadan o'ta olmadi. Zlatanning taxminlari to'g'ri chiqdi. Men o'ynamasam terma jamoamizning ustida bosim bo'lmaydi degandi. Bosim Busbutkul Squadrat Zuraga tushdi. Tushganda ham bu yukni ko'tarishni hatto tasavvuriga ham sig'dira olmagan Ventura atalmish murabbiyning ustiga tushdi. Eng katta ishlagan jamoasi Torino klubi bo'lgan va futbolchilikda ham nari borsa B seriyadan boshqasi hissiyot o'z yo'liga. Asl sabablar baribir qayerdadir yotgan bo'ladi. Balkim yaqin o'tmishga bir nazar tashlab ko'raylik. Terma jamoaning yuragi sanalgan yigitlarning futboldan ketgani ham sababdir balki. Italiya dunyoni zir titratgan paytlari uning eng kuchli chizig'i himoyasi bo'lgan deyishadi. Hozir kuchli emasmi trio himoyachilar? Demak, boshqa chiziqqa bir qarab ko'rishimiz shart shekilli. Ha, topdingiz maydon markazi. Buyuk yarim himoyachilar Italiya futbolini birin-ketin tark etib ketishdi. Buning oqibatida darvozabon va himoyani hujumga bog'lab beradigan kuchli ijrochilar muammosiga duch kelindi. Yaqinginada futbolni tark etgan ikki dahoga to'xtalib o'tsak, muammoning asl ildizini topgandek bo'lamiz. Marhamat. O'zi Italiya futbolida yurt futbolining istiqbolini belgilab beradigan va yurt futboli ravnaqini o'ylaydigan ikki simo bor. Biri Francesco Totti, ikkinchisi Roberto Baggio. Ikkisining Italiya futboliga singgan mehnati zalvorlidir. Sadoqatli futbolchi, biroq ikkisining sadoqati farqlidir. Totti bir klub sha'nini umrbod saqlagan holda Roma libosining emblemasini o'pib keldi. Baggio esa Squadrat Azzurro libosidagi davlat gerbini o'pish uchun umri jamoa almashtirish uchun o'tib ketdi. Moviy gvardiya ro'yxatiga tushish uchun A seriyaning deyarli hamma klubida o'ynab chiqdi. Xullas savol tug'iladi. Qaysi futbolchi sadoqatliroq? Menimcha ikkisining maqsadi bitta bo'lgan. Ularning ikkovi Italiya futbolining fidoi xodimlari bo'lib qolishadi. Hech birini pastroq ko'rib bo'lmaydi. Ya'ni kim? Ular bir uyga qarama-qarshi ikki eshikdan kirgan kishilarga o'xshaydi. Eshiklari boshqa bo'lsa ham, uy bitta. Yaqinda Bavariyaning umuman keraksiz o'yinini ham ko'rgandim. Jamoa mamlakat chempioni bo'lib ulgurgan, stadionga oqib kelgan muxlislar faqat Filip Lam bilan xayrlashgani tashrif buyurishgandi. Myunxenliklarning sadoqatli vakili butun stadionni yig'latgandi o'shanda ham. Aytishingiz mumkin, bunaqa hodisalar doim bo'lib kelgan va bunga ko'nikish kerak. To'g'ri, inson yashab borar ekanki, uning hayotida bu kabi ayriliqlar davom etkusi. Lekin ayni mening futbolga qiziqqan davrlarimda to'p tepgan va men tanigan yulduzlar ichida eng oxirgilardan bo'lib ketayotgan yulduzlarning maydonni tark etayotganligi baribir ta'sirini chiqar ekan. Shuni angladim A seriya o'yinlarini ko'rib. Tottining xayrlashuv yurakni o'pirib yubordi. Tengdoshim bilan oynay jahon orqali bo'lsa ham xayrlashdim. Francesco, senga rahmat dedim. Totti hodisasi Lamdan biroz mushkulroq. Totti o'z saviyasiga loyiq jamoada o'ynamadi. Tan olish kerak. U gullagan davrlarda bemalol Juventus yo Milanda, Real yo Barselonada o'ynasa bo'lardi. Takliflar ham bo'lgan. Asr avvalda madridliklarga deyarli o'tgandi ham. Biroq Roma libosini yechmay qolib ketdi. O'sha paytlarda A seriya o'yinlarini sharhlab boradigan Vladimir Maslachenko Totti haqida bir gap aytgandi. Agar bu bola ozgina bo'lsa ham mashg'ulot qilganida bemalol Pele darajasiga chiqardi. Ustida ishlamaydi deyardi. Ha, xudo bergan qobiliyatning o'zi bilan shu darajada yashay oldi. O'z saviyasidagi jamoaga ketmay, o'zi tug'ilib o'sgan shahri uchun ramz bo'lib qoldi. U tug'ilgan shahar har qanday davlatdan ham qadimiyroq va kattaroqligini e'tiborga olsak, uni bemalol shu shahar imperatoriga mengzisak bo'laveradi. Roma oxirgi yillarda chempionlik uchun kurasha olmayapti. Lekin unda Yevropa Chempionlar Ligasiga to'g'ridan-to'g'ri yo'llanma beruvchi ikkinchi o'rinni qo'lga kiritish imkoni bor edi o'sha kuni. Buning uchun oxirgi turda Genuyada 3 ochko egasiga aylanishi shart edi. O'yinning ikkinchi bo'lim boshlari. Jamoa bir-bir durang o'ynab turibdi. Qaltis holat. Tottini oxirgi o'yinida maydonga tushirmasa bo'lmaydi. Tushursa qarib qolgan yulduz jamoa zarariga o'ynashi mumkin. Stadionga tashrif buyurgan minglab muxlislarga bu daqiqalarda Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasidan ko'ra o'z qahramonlarini maydonda ko'rish qiziqroq edi negadir. Nega tushirmayapti Tottini deb 2-3 marta aytishar lochqa. Va u tushib keldi.
Roma uchun Totti shu qadar muhim ediki, uni so'nggi o'yinida maydonga tushirib, durang payti qaltis holatda Yevropa Chempionlar Ligasida saralashdan o'ynashga ham rozi ekanligini ma'lum qildi. Majbur bo'ldi. Totti Rim jamoasining maqsadlaridan da ustunroq faktorga aylandi. Uning tushib kelishi Gladiator filmidagi manzarani yodga solib yuborardi. Imperator. Va yanada qizig'i shuki, rimlik futbolchilar imperatorning oxirgi kechasida qahramonlik ko'rsatib, so'nggi daqiqalarda g'alabani yulqib olishdi. Yevropa Chempionlar Ligasi guruh yo'llanmasi qo'lga kiritildi. Totti uchun o'ynadi hamma. Jamoa tarixiga aylangan yulduzning oxirgi o'yinida yenga olmagandik degan og'ir tamg'adan qo'rqib ketishdi chamamda. Keyingi o'yin Rimda o'tdi va u Totti uchun oxirgi seri. Rimda boshlangan qadamlari Rimga yetaklab keldi. Hamma yo'llar Rimga olib boradi. Men qanday qilib Madridga boraman degan Francesco o'z sadoqatini o'z uyida nishonlardi. Ha, bu sadoqatning bayrami edi. Sodiqlikning ajoyib tantanasi edi. Futbol arab shayxlarining cho'ntagiga bog'liq deganlarning ovozi o'chgan kecha edi bu. Bu kecha futbolning xohlaganini sotib ola biladigan Peres va Abramovich ustidan qozonayotgan katta g'alabasi edi. Totti sadoqatning oxirgi vakili o'laroq futboldan ketayotgan edi. Imperator degan nom ham boshqa ishlatilmaydi undan keyin. Hamma tuyg'ular ayqash-uyqash bo'lib ketgandi bu oqshom. Xayrlashuv kechasida Totti Olimpiko stadionini yig'latdi. Italiyani yig'latdi. Butun dunyoni yig'latdi. Bu qadar sharafni topish uchun futbolchi daho bo'lish kerak. Bunday xotima uchun inson buyuk bo'lish kerak. Avvaliyu oxiri chiroyli bo'lish kerak. Shuni sezdi hamma. So'zga chiqar ekan, u Rim ahlining 7dan 70 kecha bo'lgan vakilini jimgina ko'z yosh to'kishga majbur aylardi. Ulardan ko'ra o'zi ko'proq yig'lardi. Chidab bo'lmas manzaraga ko'milib ketdi o'yingoh. Muxlis zoti sadoqat qancha turishini, aniqrog'i sadoqatni sotib olib bo'lmasligini o'sha oqshom bo'y basti bilan idrok etishdi. Bir eshitib ko'ringda futbolchining nutqini, hammasini tushunib olasiz. Ora scendo le scale. Entro uno scuadoio che mi ha accolto che ero un bambino e che lascio adesso che sono un uomo. Sono orgoglioso e felice di avervi dato 28 anni di amore. Vi amo. Tarjima qilinmaganiga e'tibor qaratmadingiz-a? Bilmagan tilingizni ilk bora tushunganingizni sezib qoldingiz-a, hurmatli muxlis? Buning nomini muhabbat tili, sadoqat tili deydilar. Tottining so'zlari tarjimaga ehtiyoj sezmadi. Shart ham emasdi. G'alati-a? Imperator mikrofonda shu qadar uzoq gapirdiki, men uning bu holatdan boshqa bir narsani angladim. U maydondan ketishni, futboldan ketishni istamayotgandi go'yo. Yo hech qursa ketish muddatini cho'zayotgandek tuyulardi. Qanday ketsin o'zi ayting. Atrofida hamma yig'lamoqda. Ko'z yoshi oqmayotgan odam yo'q. Qanday ketsin shu muxlislarni tashlab ayting. Rimda tug'ilib, faoliyatini Rimdagina davom ettirgan va Rimda rimlik muxlislari qarshisida xayrlashayotgan odamning tuyg'ularini biz qanday tushuna olardikki, buning uchun bir soniyaga bo'lsin Tottiga aylanib turishimiz darkor shekilli. Aylanib ko'rsak, ichimiz yonayotganini, umrbod egnida ko'tarib yurgan Roma libosi kabi lov-lov yonayotganini sezib qolamiz menimcha. Totti shunday xayrlashdi. Italiyada futbol to'xtab qoldi bir zumga. 2006-yilning yanvarida jarohat olib, Italiya ahlini mundialga bormay qolishidan qo'rqitib yuborgan va buning natijasida Turindagi Olimpiada musobaqasi Italiya telekanallarining esdan chiqib qolib, faqat o'zi haqida gapirilishga majbur qilgan iqtidor egasi endi butkul ketayotgan edi. Olimpiada tugul, futbol ham bir zumga jim edi. Majbur edi to'xtab turishga. Lavhaning oxirini bermaslikka qaror qildi. Stadion hududidan uning chiqib ketganini siz ham ko'rmay qolasiz. Maydondagi Totti qolaversa xotiringizda. Bu manzara ruhiyatingizga ta'sir qilishi mumkin, shart emas.
Bu final o'yinini tanıyorsunuz. Biz bilan xayrlashgan yana bir italiyalik o'g'lon shu kecha Squadrat Azzurro yetakchisi edi. U ushbu kechani quyidagicha eslaydi. Men tushlikdan keyin biroz uxladim, keyin turib ozgina PlayStation o'ynadim, kechqurun esa jahon chempionatini yutib oldim. Yaxshi kun bo'ldi. Ana shu yulduz ham bugun yashil maydonda yo'q. Mirjalol Qosim futbolni tark etganida hammani bir savol o'ylantirib qo'ygan edi. Endi uning o'rnini kim bosadi? Qosimov o'ziga shu qadar o'rgatib qo'ygan ediki, har qanday jamoada xuddi uning ampluvasidagi, xuddi uning vazifalarini bajaradigan, u kabi jarima to'pi tepadigan, u kabi aniq paslar uzata oladigan maestro bo'lishi shart deb o'ylarmidik bilmadi. Aslida jamoalar bir-biri bilan farq qilishini, aslida bir futbolchi yelkasiga bu qadar ko'p yuk qo'yilmasligini bilmasmidik bilmadi. Misol uchun Italiya terma jamoasi o'yin uslubi shuni taqozo qiladimi yoki millat xarakteri shunaqami? Ularda doim maydon markazida o'yinni boshqaradigan, sheriklarining pozitsiyasini juda yaxshi o'qiy oladigan aqlli futbolchilar doim bo'lgan. Dimitrio Albertinidan keyin bu vazifa Andrea Pirloga topshirildi. Bu futbolchi hammamizni o'ziga shu qadar rom etgandiki, haligacha uning o'yinini sog'inadiganlar yetarli. Bu hayrat qachon boshlangan bizda? Anig'ini bilmaymiz. Balki Milan libosida paydo bo'lib, yoshiga xos bo'lmagan tarzda aqlli to'p uzatishlarni amalga oshira boshlaganda e'tibor qaratganlarimiz. Balkim sal keyinroq Germaniyada o'tgan jahon chempionati yarim finalining qo'shimcha bo'limlarida to'pni uzoq muddat o'zida ushlab qolib, go'yoki imkonsiz qolayozgan vaziyatda Fabio Grossoga zargarona to'p oshirganda qoyil qolgandirmiz. Balki undan ham keyinroq o'z vaqtida jahon chempioni va Chempionlar Ligasini yutgan yulduz bo'lsa-da, Milan uni chiqitga chiqarayotganda bir og'iz so'z demay, Juventusga borib o'z ishini davom ettirganda tan bergandirmiz balki. Balki Yevropa chempionati chorak finaldagi inglizlarga qarshi kechgan penaltilar seriyasini ko'proq eslarimiz. O'shanda hamma hayajonlanib turgan bir vaziyatda penaltini Panenka uslubida amalga oshirgan va o'sha kuni kim yarim finalga chiqishini muddatdan oldin hammaga ko'rsatib qo'ygan lahzalar edi. O'sha turnir finali ham yoddan chiqmaydi. 0-4 hisobida mag'lub bo'lib, jamoa a'zosi bo'la turib ham uning yig'isi jami ispanlarning quvonchidan buyukroq tuyulgandi. Ehhey, bunday yorqin lahzalar ko'p-ko'p. Menimcha, bir insonni yoqtirsangiz, aynan qaysi sifati, qaysi harakati uchun shunaqa ekanini bilish qiyin. Ammo mana shunday xotiralarni sanaganingizda shu qadar ko'p bo'ladiki, ularning alohida har biri e'tiborga loyiq deydi. To'g'risi, futbolda yana kimdan bu qadar hayratlanganimizni bilmaymiz. Buni o'z vaqtida Barselona boshqaruviga kelgan kuniyoq Pep Gvardiola jamoasi safida ko'rishni orzu qilgandi. Xavi, Iniesta, Pirlo tasavvur qilyapsizmi? Uni Paolo Dibala o'z kumiri deb biladi. Argentinalik hujumchi Juventusda porlagan ikki futbolchini tan olar ekan. Bor yo'g'i, Pirlo va Del Piero. U Milanni tark etayotganida Galliani unga klub emblemasi tushirilgan birgina ruchka sovg'a qilgan. Va Juventus bilan shartnomaga imzo chekma buruchka bilan deb hazillashgan ekan. 10 yil jamoaga borini berib, bir necha sovrinlar yutishda ko'maklashib, xayrlashuv faqat bir ruchka va kulgili bo'lmagan hazil bilan yakunlangan. Ammo Pirlo o'shanda ham indamay ketgandi. U Inter, Milan, Juventus kabi ajdaholarning har birida maydonga tushgan bo'lsa-da, bu jamoalar muxlislari Pirloni hurmat qilishadi. Mana shunday bo'la oladigan boshqa italiyaliklar topib bering bizga. U haqida Gennaro Gattuso shunday degandi. Men ilk bor Pirloning to'p uzatishlari va to'p bilan qilayotgan muomalasini ko'rib o'ylab qoldim. Nahotki bu harakatlarni ko'rgan boshqa insonlar meni hali ham futbolchi deb o'ylashdi. Uning aqliy fikrlashi va aniq to'p uzatmalaridan kelib chiqib, ko'pchilik matematika va geometriya haqida gapirsa-da, Pirlo bu fanlardan yaxshi o'qimaganini ochiq tan oladi. Uni ko'proq musavvirlik qiziqtirgan ekan va u Pablo Picasso'ning chinakam muxlisi ekanini ko'p bora ta'kidlab o'tgan. Men fikrlayapman, demak o'ynayapman. Bu Andrea Pirloning avtobiografik kitobining nomi. Uning o'yin uslubi ham tafakkurning o'zginasi bo'lsa-da, u doim kamtar bo'lib qolgan. Soch turmaga, qandaydir dribling yoki fint orqali uni tanimaymiz. Qachonki to'p o'ta mohirona tarzda ekran qarshisida hatto biz ham payqay olmagan futbolchiga qulay yetkazib berilgandigini anglaymiz. Bu Pirlo, faqat Pirlo. Balki bu uning kamtarligidir. Men o'yin paytida nima haqida o'ylashimni tushuntirib bera olmayman, derdi u. Aytarli hech narsa, faqat shuni aytishim mumkinki, futbolda eng muhimi oddiylik.
Hammasini osongina bajarish mumkin bo'la turib, nega murakkablashtirish kerak? Bu fikr Pirlodan chiqqaniga ishonish qiyin. Ko'pchilik mening jarima zarbalarimni maqtaydi, lekin avval Juninho Pernambucano'ning ijrolarini ko'rishlari kerak odamlar. Meni Pirlinho deb atashsa xursand bo'lardim. Yoshligimdan Juninho'ning zarbalarini mashq qilib shu darajaga yetganman. Mashg'ulotlarda ham juda ko'p shug'ullanar, rostini aytsam, boshida eplashim oson bo'lmagan. To'p doim ancha yuqoridan o'tib ketardi. Muxlislarga hazillashib, sizlarga sovg'a jo'natgim keldi deb qo'yardim. Ha, u rostdan ham kamtar. Lekin bir masalada kamtarlik qilmaydi. Undan keyingi Pirlo kim bo'lishi mumkin deb so'rashganida, bilmadim ochig'i, mening uslubimda to'p suradigan ijrochini ko'rmayapman. Lekin ertaga shunday o'yinchilar chiqib qolar albatta. Bundan juda xursand bo'lardim deb javob bergan. Mana shu futbolchi futbolni tark etdi azizlar. Aslida-ku u biz tomosha qiladigan futboldan ketganiga ancha bo'lgan. U Juventusni tark etib, AQSh klubi tarkibidan joy olganida endi uni boshqa ko'rmasligimizni bilgan edik. Qayerda o'ynamasin, endi biz qiziqadigan, biz ko'radigan o'yinlarda Pirlo maydonga tushmasligini his qilib xafa bo'lgandik. Endi esa umuman maydonga tushmasligini bildik. Bu boshqacharoq holat. Endi Pirloning o'ziga qiziqsak ham o'yinini topa olmaymiz, ko'ra olmaymiz. Bunisi yana ham og'irroq. Va yana bir gap. E'tibor bergan bo'lsangiz, Pirloning AQShdagi kadrlaridangina foydalandik. Milan, Juve, Italiya terma jamoasi libosidagi o'yinlarga murojaat qilmaslikka qaror etdik. Chunki uning futboldagi oxirgi soatlari haqida to'liqroq tasavvur oling dedik. Bu esa eng og'iri edi. Mana endi bularning safiga Gianluigi Buffon qo'shilsa ham bo'laveradi. U ketgach busbutkul yangi avlod keladi va ko'rsatuvimiz avvalda aytganimdek, o'g'limning o'z Italiyasi paydo bo'ladi. Tasavvur qilish qiyindir, lekin Rossiyadagi mundialdan so'ng ko'nikishga urinib ko'ramiz. Vaholanki Italiya terma jamoasi ham xuddi terma jamoamiz singari hozirdanoq Qatardagi mundialni o'ylayversa bo'laveradi. Bir his qilib ko'rishsin shu tuyg'ularni ham. Faqat biz mundialdan oldin keyingi mundialni o'ylayveramizmi? To'g'rimi? Ko'rishguncha.